Qancha qildi bozor buni? 47. 47 ga bermadingiz. Bunisini qancha qildi? 5,5. Qancha qildi aka bozor buni? 46. Bunisini-chi? 4 million. Qo'chqor. Qancha qildi aka bozor buni? 52 bermadingiz. Lekin yaxshi qildi ammo 52. Qo'yam yaxshida. Ha, qo'yam yaxshi ammo. Semiz. Qo'zilarni qancha qildi aka? 4dan. 4dan 8 million. Qancha bo'ldi qo'zilar aka? 65. 29 ga 35. 29 ga 35. Nima dedi? Qo'chqorni qancha qildi aka? 2 10 10 yarim. 5 bering kami bor. Qancha kam bor ekan? Mana uni 5 ga kami bor ekan. Mana usini. Ha, shuni deyapman. 5 millionga kami bor ekan. Nechi pul deysiz buni bu? 5 million narx aytyapti so'rovdi. Qancha qilyapsiz aka buni? Keladi, qo'yib olavering, 49 ga aka. 46. Keladi. Aka qancha qildi qo'zingizni? Mana shuni Mana shu. 44 qilyapti. 44. 4 million 200 qilyapti. 4 million 200. 46 ekan bunisi. Sotmadingizmi? Qanchaga chiqdi oxiri? 7 million. Lekin 7 million ham yaxshi bo'pti ammo. Bunisini qancha qildi? 6 million. 6 7. Ammo qo'chqor ham katta ekanda, bunisi ham. Qancha qilyapti? 15,5, 16. 15,5 16. Qaysi qaysisini? Ha. Cho'lasi. Yo, odam olmang. Sandoli. Odam olmang. Ben bor, 16. Nimaga? Bilasiz aka. Olib borib, ya shuni men boqib. Beraman aka. Bo'ladi, savdo qiling. Bo'lmaydigan savdo qilyapman. Jiyanni so'ramay sotib olaman. Olmar aka 16. 16 yarimga bermadim. Oshasi deyapman. Bular 16 deyapti. Adashib hisoblayapsiz. Adashib. 5,5 dan quyuq suyuq deyapsiz. 16,5. Ha. Bering. Bu boshqa, bu boshqa. Bu ulug'ga keyin keldi. Ha, ustasidan olib keldi ulug'ga. Ustasi. Yo, bo'laveradi, tog'a. Yo, semizlarni olib kiraman, o'sha yerda o'sha buni qo'y, buni ikkalasini 6 milliondan qildi, men uni 5,5 qildim. Mayli, endi bir kishi sotadi, men aralashmayman. Ish bilan sotsa bir kishi sotaveradi. Ha, sotib beraman dedilar, sotavering dedi. Aka, man qo'l turishman, pul turish. Men nima o'tdi? Mana shu hozirni boqqanman. Tog'a, mana shular 80 kilodan ko'rgan. 90 kilodan chiqqan, tortganman 20 kun oldin. Yeb ichishi bir hafta bas, ana tortib ko'ravering, bitta tarozisini ko'ring. Keyin pul beravering javobi bo'lsa. Bermadim aka. Uzunligini qarang, qo'ydi. Aka, Sorishi hayvon. hozir qaynatib berib qo'ysam, 1 million qo'ysang, berdingsan. Gapir, tangandan. Mana 16. Yo'q, Ulug'bek aka. Qo'lingizda shu savdo qilib. Bo'lmasa Ha, qo'limni bilasiz, zarar qilganmisiz? Bir albatta. Meni shu zarar qilmaganim uchun qo'lingizni ushlab turib. Rahmat aka. Yo'q. Yo'q, solak. Ha, hurmatni joyiga qo'yamiz, bilib qo'ying. Rahmat. 16 ga ham bermayapti. Bo'lmaydi 16 ga. 17,5 qildi o'zi. Mana shu 16,5 qildi deya hisoblagan u. 12 6dan bermadi, 12, u 5,5, 17 17,5, 17,5 ga bermadi. 17,5 ga berolmagandik. Endi bir kishi sotadi, hozir bu yerda qilsangiz ish buziladi. Janjal bo'ladi. Donaga qancha ekan bular? Qo'chqormi bular hammasi? Hammasi qo'chqormi? 3 milliondan. 3 million 200 deyapsiz. 3 million 200. Qo'chqorchami jiyanim bular? Qanchadan ekan bu qo'chqorchalar? Ha? 5,5 million qilyapti. 5,5 qilyapsiz. 5,5 qilyapti. Beringlar 5,5. Ozgina bor ekan aka. 5,5 ga. Qo'zilar qanchadan ekan? 1,5 milliondan 22 gacha, 2 million 200 minggacha. Qo'chqor sovliq aralash. Aralash. 1,5 million 2 million. Qanchaga oldingiz buni? 3,5 ni oldingizmi? 3,5 million.